Prostata muammolaridan aziyat chekayotgan hamyurtlarimiz diqqatiga mazkur sohada uzoq yillik tajribaga ega 200 mingdan ortiq mijoz ishonchini qozongan halol va ISO sertifikatiga ega bo'lgan turkiyalik urolog Yunus Tur qabullarini tavsiya qilamiz. Agar sizda prostata bezi shamollashi, prostata bezi yallig'lanishi, peshobga tez-tez qatnash, tomchilash, achishish, ikkilamchi bepushtlik, jinsiy zaiflik va tez bo'shanish kabi holatlar kuzatilsa 55 kodi bilan 503-2200 raqam miga qo'ng'iroq qilib konsultatsiya oling. Turfa olim sizga eng zo'rini tavsiya qiladi. 55 kodi bilan 503-2200 raqamiga murojaat qiling. Assalomu alaykum, qadrdon muxlis. Siz bilan siz bilgan va kutgan kanal Turfa olim. Eronni Rus Plus portalining axborotiga ko'ra, 8-oktyabr kuni Eron Islom Respublikasi parlamentini Milliy xavfsizlik qo'mitasi raisi Ibrohim Aziziy NATOga, xususan Britaniyaga qaratilgan bayonot bilan chiqqan. Ibrohim Aziziyga ko'ra, Eron 1-oktyabrdagi Isroilga hujumlari paytida o'ziga qarashli bo'lgan raketalarning ayrimlarini g'arb davlatlari tegishli kemalar orqali urib tushirilganini guvohi bo'ldi va xolanki Eron g'arbga emas, Isroilga javob zarbasi yo'llagan edi. Eron parlamenti Milliy xavfsizlik qo'mitasi raisi Ibrohim Aziziyga ko'ra, bordi-yu NATOga a'zo mamlakatlardan birortasi Tehronni Tel-Avivga qarshi yangi operatsiyasiga to'sqinlik qiladigan bo'lsa, ya'ni yana Eronni Isroilni nishonga olgan raketalarni urib tushiradigan bo'lsa, bu holda Tehron NATOga a'zo bo'lgan o'z raketa larni urib tushirgan davlatlarga qaqshatqich zarba beradi. Ibrohim Aziziyni urg'u berishcha bu zarbalarni birinchisi so'zsiz Britaniya flotiga qaratiladi. Sababi 1-oktyabr kuni Eron raketalarga katta to'siqni aynan Britaniya floti va havo mudofa tizimlari qo'ydi. Eronni Rus Plus portalini mazkur tahdidli bayonotga izoh berishcha Tehron NATO bilan ochiq urushga kirishga tayyorgarlik ko'rmoqda. Boisi NATO Sharqiy Yevropa frontidan tashqari, ya'ni Ukraina frontidan tashqari, yaqin sharqda ham o'z ta'sirini kuchaytirishga urinmoqda. Bunda esa asosan ikki yirik mustamlakachi davlat, Amerika Qo'shma Shtatlari bilan Britaniya bosh rolni o'ynamoqda. Va Eron bu kuchlardan birini, to'g'rirog'i Britaniyani shu safar falaj qilish uchun bel bog'ladi. Endi Ukrainaga Yevropa Ittifoqi tomonidan berilgan 35 milliard yevro pulni yo'lda bloklanganiga oid Zelenskiy va uni qo'l ostidagilari uchun fojiali xabarga e'tibor qaratamiz. Diqqatliroq bo'ling. Euronews agentligining 8-oktyabr kungi axborotiga ko'ra, Vengriya bosh vaziri Viktor Orban Ukrainaga Ursula va Borrell tomonidan Rossiyaning muzlatilgan aktivlaridan olib berilgan 35 milliard yevro pulni Yevropa chegarasida blokladi va bu pullarni yuqori kayfiyat bilan Kiyev ostonasida kutturgan Zelenskiyni yana bunkerga qaytib, Oq uyga shikoyat qilishga majbur etdi. Viktor Orbanni ma'lum qilishcha, Ukraina frontda Rossiyani jang yo'li orqali mag'lub qila olmaydi va bunga o'tgan 2,5 yillik jangdan so'ng butun dunyo to'liq ishonch hosil qilib bo'ldi. Shunday ekan, Viktor Orbanga ko'ra, Kiyevga urushni davom ettirish uchun yana qurol berish befoyda va Yevropa Ittifoqi endi Rossiya bilan muzokaralarni boshlash kerak bo'ladi. Vengriya tashqi ishlar vaziri Peter Siartoni Bloomberg agentligiga 8-oktyabr kuni bergan intervyusida aytishiga ko'ra esa, Ukraina bilan hozir Isroil bir xil taktika orqali harakat qilmoqda. Savol: qanday taktika? Peter Siartoga ko'ra, Isroil ham Ukraina ham faqat va faqat 3-chi jahon urushini boshlash uchun jang qilmoqda va ularning ikkalasi ham o'z urushlariga g'arbni tortishga urinmoqda. Peter Siarton aniq faktlar bilan bayon qilishcha, Ukraina urush boshidan buyon o'z atrofiga 52 ta davlatni to'plagan bo'lsa, Isroil G'azoda qirg'in boshlagan kundan e'tiboran o'z atrofiga 44 ta davlatni to'pladi va bu davlatlarni barchasi Yevropa Ittifoqi bilan NATOga a'zo davlatlar, shuningdek Qo'shma Shtatlar buyrug'iga ko'ra idora qilinadigan mamlakatlar hisoblanadi. Bir so'z bilan aytganda, Peter Siartoga ko'ra, har ikki urushni tepasida boshqaruvchi kuch bu Amerika Qo'shma Shtatlari sanaladi. Siartoni gaplari esa
tushungan tushundi. Endi Belarus prezidenti Aleksandr Lukashenkoni Pavel Zarubinga bergan shov-shuvli intervyusiga o'tamiz. Belt agentligiga ko'ra 8-oktyabr kuni Aleksandr Lukashenko Moskva, Kreml, Putin ko'rsatuv muallifi jurnalist Pavel Zarubinga Ukraina uchun tahdidli intervyu bergan. Uni aytishicha, so'nggi kunlarda Ukraina Oliy Radasidan frontni Belarusga ko'chirish chorlovlari yangramoqda va bu chorlovlarni Minsk o'rganib chiqmoqda. Lukashenkoni urg'ub berishcha, Ukraina armiyasi bor deyib Belarus tuprog'iga qadam qo'yadigan bo'lsa, u holda Kiyev xaritadan o'chadi. Negaki Belarus birinchidan yadro quroliga ega mamlakat sanaladi, ikkinchidan esa Belarus o'ziga hujum qilgan davlatga hech qachon javob bermaydi. Minsk bu davlatni oxirigacha yo'q qiladi. Bizningcha Lukashenkoni gaplari Belarusda yangi front ochishni taklif qilgan ukrainalik deputat Oleg Dunda yetib bordi. Turfa olam bilan qoling, siz kutgan kerakli ma'lumotlar hali oldinda.